Bismillahir Rahmanir Rahim. Dunyodagi eng saodatli oila bo'lgan, bizlar uchun namuna maktabi bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallam va Hadicha onamiz baxtli hayot kechirardilar. Aytib o'tganimizdek, ular og'ir imtihonlarni boshdan o'tkazib, o'zlarini shirin farzandlari, ularni kuniyasiga sababchi bo'lgan Qosim o'g'illarini Tohir yoki bo'lmasa Abdulloh ham deb ataydigan ikkita ismi bor edi bu o'g'illarini. Ikki o'g'lidan ayrilishlari ularni mana shu imtihonlardan ham mardonavor o'tib, bir-birlariga muhabbatini, sabrda qanoatda sherik qilib, yanada hurmatini oshirdi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bu oilada baxtli, saodatli, go'zal hayotni kechirib borardilar. Kun o'tib borar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam esa azizlar bir paytlar yetim bo'lib, tug'ilganda otasini ko'rmasdan, keyinchalik onasidan ayrilgan, bobosidan judo bo'lib Abu Tolib uyida qiyinchilik, mushkil mashaqqatlar bilan katta bo'lgan zot endi Quraysh qabilasining eng boy badavlat bo'lgan Hadicha ismli ayolning jufti haloli bo'lishlik bilan birga mana shunday boy xonadonning egasi ham edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam boylikka ruju qo'ymagan, boylikka parvo qilmaydigan ulug' zot bo'lganligini avvalgi suhbatlarimizda ham aytib o'tgan edik. Ammo Rasulimiz alayhisolatu vasallamda Alloh shu qadar ehtiyot qildiki, azizlar, tarixda biror joyda Rasulimiz alayhisolatu vasallam payg'ambar bo'lishlikdan oldin johiliyatni mana bu ibodat amalini yoki mana bu bayramini yoki mana bu johillik biror bir amalini ko'ribdi yoki shunga guvoh bo'lib tomosha qilibdi, ishtirok etibdi degan joyi yo'q. Alloh shunchalik Rasulimiz alayhisolatu vasallamda ehtiyot qildi. Birorta bunday narsa yo'q. Rasulimiz umuman johiliyatni urfidan, odatidan, hamma narsasidan yiroqda bo'lib o'stilar. Biror marta uylariga but sanam kirgizmagan. Hatto qizlari ko'chada o'ynab yurganda boshqa qo'ni-qo'shnilar uylarda but salamlar borligini aytishib, ularni uyida bir-birlaridagi butlari bilan maqtanib, bizning uyimizda mana bunday ko'rinishda toshdan bo'lgan but bor deb maqtanganlarida qizlari kirib, "Nima uchun bizning uyimizda but yo'q?" deganda, hali payg'ambar bo'lmagan bo'lsa-da Rasulimiz alayhissalotu vasallamning qalbida Alloh o'zi joylagan vahdoniyatga, yakka Allohga bo'lgan e'tiqod va muhabbat va sadoqat nuri qizlariga u bitta oddiygina tosh degan javobni keltirib chiqarardi. Yo'g'di bularda uyida buti sanablar azizlar. Bunday illatlardan xoli bo'lib yurardi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam esa butun xalq orasida hurmat va ehtiromi nihoyat darajada baland edi. Juda ham hurmati baland edi. Kunlar o'tib borar. Ba'zan Rasulimiz alayhissalotu vasallamning yoshlari 30 yoshdan o'tganlaridan keyin Makkaning chekasida bo'lgan bir tog'dagi Xiro g'ori degan bir g'orga chiqadigan bo'ldilar. Nimagadir mana shu g'orga intilardilar. U yerga borib o'tirar, tafakkur qilar, osmonlarga tikilar, yulduz va oylarni yaratgan kim ekin degan fikrlar bilan o'tirar edi. Nihoyatda chuqur-chuqur o'ylarga borilar edi. Tez-tez odamlardan ajrab mana shunday uzlatga boradigan odat chiqardilar. Yoshlari katta bo'lib, ayniqsa 40 yoshga yaqinlashganda esa tez-tez mana shu g'orga chiqadigan bo'ldi. Hatto ba'zan Hadicha onamiz hayron bo'lardilar. Ba'zan bir necha kun qolib ketar, faqatgina uylariga tanovul qilgani kelar, yana ketar, hech kim bilan gaplashmas, g'orda faqatgina tafakkur va tadabbur ila o'tirardilar. G'orda ko'p kunlari qolib ketgan ham bo'lgan, lekin nimalar qilgan? G'orda bir necha kun qolib ketganda qanday ibodat qilgan ekan degan savol hammamizda paydo bo'ladi. Bu narsani bilgimiz keladi. Lekin keling, mana shuni haqiqatini azizlar qiyomatga qoldiraylik-da, Allohdan jannatda Rasulimiz alayhisolatu vasallam bilan ham suhbat bo'lishlikni so'raylik-da, ana o'sha joyda ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xiro g'origa chiqqanlarida payg'ambarlikdan oldin nimalar qilgandilar deb savolimizga javob olishlikni Alloh nasib qilsin. Rasulimiz alayhisolatu vasallam 40 yoshga kirdilar. Ramazon oyi. Birdan Rasulimiz alayhisolatu vasallam bir ko'zi ilingandek bo'ldi-yu, uyg'onib ketdilar. To'g'rirog'i kimdir uyg'otdi. Rasulimiz hayron bo'lib o'rnidan turdilar va shu payt bir ovoz eshitildi. Bu ovozni har qanday odam zot eshitganda yuragi titrab, vujudi qaltirab ketar edi. Bu butun payg'ambarlarga vahiy olib kelgan, hamma payg'ambarni payg'ambar ekanligini xabarini beruvchi farishtalarning eng buyuk va ulug'i bo'lgan Jabroil alayhissalom edi. Butun insoniyat kutgan kun keldi. Yer yuziga Jabroil amin alayhissalom keldilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallamni uyg'otar ekan, u zotga qarab "Iqro" dedilar.
o'qi dedilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'qish va yozishni bilmas edilar. Alloh o'qish va yozishni bildirmasdan ihota qilib mana shu yoshga olib keldi. Chunki agar o'qishni va yozishni bilganlarida edi, Qur'onni o'zi yozib oldi degan tuhmat bo'lardi. Zero o'qishni yozishni bilmasa ham ba'zan kofirlar mana shu tuhmatni ham qilib ko'rganlar. Holbuki Rasulimiz alayhissalotu vasallam na yozishni, na o'qishni bilardilar. Endi esa qarshisida Jabroil alayhissalomning büyük ovozi jaranglab Rasulimiz alayhissalotu vasallamga kutilmagan topshiriqni beryaptilar. Iqro, o'qi deyapti. Rasulimiz alayhissalom hayron bo'ldilar. Analastu biqori dedilar. Men qori emasman, o'quvchi emasman, o'qishni bilmayman dedilar. Shu payt Rasulimizni alayhissalotu vasallamni shunday qattiq quchoqlab qistilar. Qo'yib yuborib, yana iqro dedilar. O'qi dedi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam analastu biqori, men qori emasman, o'qishni bilmayman dedilar. 3 marta mana shunday qisib qo'yib yubordilar. Lekin birortasi Rasulimiz alayhissalotu vasallam nega meni qisasan, nega menga azor berasan, haddingni bil degan gapni gapirmadilar. Faqatgina men o'qishni bilmayman deyardilar xolos. 3-chi marta qattiq qisib qo'yib yuborganidan keyin Jabroil alayhissalom istaizu billah iqro bismi robbikal ladzi xalaq xalaqal insana min alaq dedi. O'qing, sizni yaratgan Robbingizni nomi bilan o'qing dedi. Xalaqal insana min alaq, ya'ni insonni alaqdan yaratgan Allohning nomi bilan o'qi degan topshiriq bo'ldi. Bu yer yuziga kelgan birinchi oyat edi azizlar. Qur'onning birinchi oyati. Insoniyat uchun baxt keldi. Qur'on nozil bo'ldi azizlar. Bu Laylatul Qadr kechasi edi. Ayni Ramazon oyida mana shuni biz bugun suhbatlashishlikka nasib qilar ekanmiz, qarshimizda Laylatul Qadr kechasi kelyapti. Mana shu kechada nima bo'ldi voqea, mana buni eslab qolmoqligimiz lozim. Ayni Qadr kechasi kuni Alloh haqqazza va jalla payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga Qur'onni nozil qildi. Rasulimiz alayhi salatu vasallam ilk bora bu oyatni eshitar ekan g'ordan shoshilib tushib ketdilar, o'zini yo'qotdilar, yugurdilar. Xadicha onamizning uylariga yugurib kirdilar va kirar ekan zammiluni, zammiluni dedilar. Meni o'rab qo'yinglar, meni o'rab qo'yinglar deb qaltirab yotib oldilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni hech qachon bunaqa holatda ko'rmagan Xadicha onamiz oldilariga kelib, "Tinchlikmi? Nima bo'ldi?" dedilar. Bo'lgan voqeani aytib berganlardan keyin Xadicha onamiz tinchlantirdilar. "Ya Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ey mening jufti halolim, tashvish qilmang. Siz dunyodagi eng solih, yaxshi bir insonsizki, sizga hech qachon yomonlik bo'lmaydi. Allohga qasamki, sizga bu yaxshilikdir," dedilar-da Rasulimiz alayhisolatu vasallamni o'zlarining qarindoshi bo'lgan, biz avvalda tanishgan, avvalgi kitoblardan boxabar bo'lgan qarindoshlari Varaqa ibn Nawfalning uyiga obardilar. Yoshlari ancha keksayib qolgan bu Varaqa Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan nima bo'lganligini eshitib so'radilar. Va har bir savollariga javob berar ekan birdaniga ularga qarab mujdalar bo'lsin. Allohga qasamki, Musa alayhissalomga Tavrotni olib kelgan farishta sizga kelibdi, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam dedi. Siz payg'ambar bo'libsiz dedilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallamga payg'ambarlik maqomi berildi azizlar. Rasululloh bo'ldilar. Bungacha Muhammad amin deb atalgan zot endi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ldi. Varaqa u zotga qarab, siz payg'ambar bo'lasiz. Ammo qani edi sizni qavmingiz yolg'onchiga chiqarganda va sizga aziyatlar yetkizganda va sizni tug'ilgan shahringizdan haydab chiqarganda yoningizda bo'lsam edi dedi. Rasulimiz alayhissalom meni yurtimdan ham chiqaradilarmi dedi. Ha, qaysi payg'ambar kelgan bo'lsa-ki ularga mana shu imtihon bo'ladi dedilar. Ammo men sizning yoningizda bo'lishni orzu qilaman dedi. Afsuski, Rasulimiz alayhissalotu vasallamning zahmat va qiyinchiliklarda yonida turishlikni orzu qilgan bu Varaqa ibn Nawfal erta olamdan o'tib ketdi.